Ve sorumuz devam etdi. Hava soğuğun sarı istiş uskunalarga bo'lgan ehtiyoc ortadi. Bu borada aholidan istiş vositalardan nihoyatda ehtiyotkorlik bilan foydalanish talab etiladi. Hurmatli yurtdoshlar, shu kunlarda havo haroratining pasayib, kunlar sovib ketishi kuzatilmoqda. Buning natijasida elektr, gaz yoki boshqa yoqilg'ida ishlaydigan istish moslamalaridan foydalanishga ehtiyoj ortadi. Ulardan foydalanishda ozgina e'tiborsizlik yoki nosoz, nostandart istish moslamalarini ishlatish natijasida yong'inlar sodir bo'lishi, eng achinarlisi is gazidan zaharlanib, insonlarning qurbon bo'lishi bilan bog'liq achinarli vaziyatlar yuzaga kelishi mumkin. Sodir bo'lishi mumkin bo'lgan noxush favqotda vaziyatlarning oldini olish uchun sizlardan kuz-qish mavsumida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan yong'in, gaz va havo aralashmasining chaqnashi hamda is gazdan zaharlanishning oldini olish maqsadida quyidagilarga rioya qilishingizni so'rab qolamiz. Isitish pechlari va ularning dudbo'ronlarining sozligi, quvurlarning har xil mahsulotlar bilan bekilib qolmaganligini ko'zdan kechiring va dudbo'ron orqali havo tortish kuchiga alohida ahamiyat qarating. Ushbu qoidalarga rioya etish bilan siz o'zingiz va yaqinlaringizni hamda uy joyingizni turli baxtsiz hodisalardan va yong'inlardan asrab qolgan bo'lasiz.